Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan Topilov. Bugun videomizda mana shu Mak degan o'yinni o'ynaymiz. Xo'sh, undan oldin videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Qani, boshladik. Oppa! 0-kun. Xo'sh, sal ovozini balandlatib. Kamayib qolibdi. Так. Shu oddiy nima desa bo'lar ekan? Как Oxide'ga ham sal o'xshab ketadi, Minecraftga ham o'xshab ketadi. Ну, eplasak bo'ladi. Qani ko'mir, yana bir bolalar bor ekan. Mayli. Так. Ha, bu rastga ham o'xshab ketar ekan. Birinchi tosh bilan ishlashimiz kerak. Buni ham bo'lsa kerak, кирка 25 ta gold deyapti, tushunmadim nimaligini. O. Oddiy tepani rostdan rastga o'xshab ketar ekan. Yaxshi. Aha. Bunisi nima? Aha, bu anavi verstak adashmasam. Nimaga qo'yilmayapti? Bla. Bla, qayerga qo'yaman men buni? A, bo'ldi, bo'ldi. Так, endi nima yasashim kerak? Mana nima bu? Fakel bo'lsa kerak. Bunisi nima ekan? Bu uradiganmi? Necha uradigan emas u. Mana shu nomini bilsanglar yozinglar kommentariyaga. Uradiganmi yo u boshqa narsami? Так, opa. Qani? Bitta daraxtimiz qancha nov berar ekan? Menda urgan mana shu narsa. Nechta daraxt berar ekan? Qani? O, 9 ta berdi. Demak, 10 ta chopsam 90 ta beradi. Yaxshi. Yaxshi. Ya. Nima chopilmadi bunisi? Bunisi chopilyapti. Demak, unga bolta kerak edi, adashmasam. Tushunarli. Oh, bola. 13 ta berdi bunisi. Har xil berar ekan, har xil daraxtlar. Opa. O, kattalashtirib, kuchaytirib bo'lmaydi ekan. Tushunarli. Bu nimaga chopilmayapti, bilmadim nimaga. Bunga ham kerak. Так, endi o uy bor ekan. Bila. Yana o'sha gold degan. Gold bu tilla-da. Tillani eritib berish kerakmi yo tushunmadim. Opana. Kimdir chaylasi. Men mana shu o'yinni bir videoda ko'rgandim. Kim tanisa, hozir aytaman. Fezot degan anavi bor, kanal bor. Udar kanali ana shu videolarni ko'rgan bo'lsanglar, G'ayratbek degan aka o'sha yerda video chiqaradi adashmasam. Так, o mana gold topdim. Qana xaritami? Yana bir bolalar bor ekan. A, sandiqda mana shu goldni ochadi menimcha. Taxta, non, xarita, xarita nima xaritasi bu? Qanday ochar ekan uni? Ochilmayapti. Ha, tushunmadim buni. Kerak bo'lar. Bu nimagadir eshigi yo'q ekan bu yerda. Olma, yana bu idishmi, yana bir balolar. Tangani ham qo'yib qo'yaversam bo'laveradi bemalol. Yonidagisi nima bor ekan? O, tanga. Yana. Yaxshi. Menimcha bu tangalar hammasini yig'ib turib sandiq ochishim kerak. Qorong'u tushyapti. Sandiq ochishim kerak. Tushunarli. Uyni qanday quraman? Daraxt chopaylikchi. Opa. Qorong'i tushdi. Mana ular keladimikan? Zombimi bir qanaqadir bir bolalar keladimikan qorong'ida? Shunaqa bo'ladi-yu. O, ana. Ana. Bo'rini eslasang, quloq ko'rinadi deydi-yu. Oh, bola, bir ba'zi tushib keldim mana. Kallangga ta'sir qilmadimmi? Uy, бля, o'tyapti. Ur. Ёбана, 3-1 mi? Ничего себе. Voy, бля. Ey, qoch. Ur. Bitta minus. Voy, yana bittasi kelyapti. Otma, eshak, qayerga otyapsan? Ur, ur, ur. Yaxshi. Uchta yo'l, yana ikkita, bitta qoldi. Ey, iti ham bor ekan. Voy. Voy, ikkita iti bor. Bitta bitta kelish, erkakmisan? Voy, uni suyaging chiqaveraman. O, ketdi, o'z sarg'aytirib qo'ydi. Ha. Opa, gold. Qanaqadir katta gold berdi. Qoch, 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 qoch. Аптечка yo'qmi bu endi? Voy, sakra. Sakrasa uchganday bo'lar ekan. Voy, bilan. O'lmadi mana yashillar. Nechasini o'ldirib yubordim. Voy, mana itlaring ketdi. Voy, bilan yordamchi kuch keldi ularga. Yemakurlar, yo'qolish. Bitta minus, ikki. O, birinchi kun yo'qolan ekan. Ah, ke, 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 ke. Qayerga qochyapsan? Kel bu yoqqa. Mana bay, sani uni mahka. Yedingmi? Battar bo'lish. Voh, ulan. Qani meni tangalarim? Tangalar yig'ishimga 42 ta bo'ldi. Так, qolganlari qani ekan? O, mana. Mana topdim. Opa. O. 7 ta, 6 ta beryapti. Yaxshi, olma, yana bir bola sandiq 200 ta. Ничего себе. Aha. Yaxshi. Так. E, qiziqda menga. Shuni uy qurish, kuchaytirish bormikan? Opala. Haykal. Bu nima bu? Challenge one. Ay, shart emas. Shu bu mana shu брат chiqarib qo'yadimi, nimadir bo'ladi o'sha challenge deyapti. Challenge degani, adashmasam, jangda bu ham qanaqadir. Birga birmi, qanaqadir jang, adashmasam. Tushunarli. Nima qilay ekan? Tushunmadim. Mayli, jon to'ldiravrakchi, yana bir balo bo'lib qoladi. Mayli. Bu yog'iga shunaqa qilib sekin o'ynayveramizda. Menga qiziqda, mana shu sigirlar ursa bo'larmikan? Yo, bo'lar ekan. Yaxshi. Ye, bila, it keldi. Qoch. Ikkiga bir yana, yo, mana ur uni. Ur, qochib qiniga sol. Voy, voy, voy. Voy, voy, hech bilan yo'q, o'ldirib yuboradi mani. Nima? Voy, uchta bo'lib ketdi. Ne bo'ladi? Dinozavrlikda, voy, bila. Mayli, pastirlamiz. Inasini emdiramiz. Qani narsalar? Opa, op, op, tosh, tosh, opa, oldik. Так. Qani uni eshaklar? Kelish, kattasan. Mana, mana. Ana. Yemas. Yo, bana. Qani. Oh, крыса ga o'xshaydi ana saytdagi. Bilasizlarmi? Personaj ichiga kirib ketadi-yu, bitta крыса lar yuradi. Personaj ichiga kirib turib o'ldiradi uni bilan. Masalan, дубинка bilan o'ldiradi. Mana. Ana shunga o'xshaydi ichiga kirib ketdi. Uyni ko'rmasam o'lib ketamanmi ko'chada borib. Opa. Ichiga mandan katta. Yorib qo'yishga o'ynayapman. Sigirni boshiga ursa ham, ketiga ursa ham bir xil jahon ekan. Hozircha ketiga urib turibmiz, mayli. Ha. O'zimga ahamiyat bermaysizlar, bu unaqa. Bilsanglar, qolgan videolarimni faqat montaj bilan, tagiga so'zlar bilan yozib gapirganman. Endi birinchi marta hozir ovoz bilan videoga olyapman-da. Shuning uchun birinchi martaga ahamiyat bermaysizlar. Opana. Ha, bila, yana boshlandi va yana qorong'i. Keladi ular itlari bilan. Men yumashimidi? Voy, ana yana keldi. Ishi otyapti, qoch. Uxla. Nimada bir o'zingmisan? Voy, sherigi ham bor. Unga o'xshaydi bu shoqolga. Voy, pushti o'lib ketdi. Qani uni bittasi? Iyman. Nimalar? Voy, senga ham 18 tadan men qilyaptim, 12 tadan. Voy, itlar ham keldi. Voy, talpa, qoch. Voy, qochirmayapti. Necha vaqt o'laman? Voy, ye, ye. Hali yeydigan narsalarim bor. O'ldirib qo'yadi eshaklar. U go'sht zo'r berar ekan jonlar. Voy, o'ldirib qo'yadi, energiyam tugayapti. Voy, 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 voy. Voy. Yo'qol. Voy. Ha, o'la. Hozir kelaman u, hozir hammangni qiyrataman. Tiril. He? Hop, hop. Men tillalarim qani mana? Voy. Yig'ish kerak uni, tillalarim mana shu yerda xatar yotibdi. O, mana. Ur onasini. Ur, ur, ur. Oppa, yaxshi, 58 ta bor ekan. O'ldir ular, voy. Masinga. Masinga. Qani, bu yoqqa. U 3 kun. Tezroq yo tong otsin, yo'qolsa kerak. Vo, otyapti uni qo'ldagini. Va, yeydigan nima bor o'zi? Hech bola yo'q yeydigan. Falokat. O'ldir. Ha, yana o'ldirdi ya. Bitta kirib chiqaymikin o'yinga? Aka o'ldirmas. Mayli, qani. Tosh, tosh. Va, oldik. Eng muhimi toshni olish kerak tanga bilan. O'zi yo'qolib qolmasin. Qani eshaklar. Kelish. Mayli, sen xalsan. Senga endi ber. Ma senga ham. Ye? Ma? O'ldi. Qani itlari? Oppa, o'ldi. Voy, o'lmadi. Voy, voy, bitta bitta. Voy, uchinchisi ham keldi. Mana ur, ur. Yo'may. Yo, ur. Yaxshi, yaxshi, bitta qol. Yaxshi, bo'ldi. Bo'ldi, men уже, voy, bo'ldi, men Topilov dinozavrlarni qotilaman, bo'ldi bular, voy. Tfu ekan-ku bular, mayli endi. Uy qursam zo'r bo'lardi. Ye, bilan bitta qolib ketdi. Ha, qayerga ketyapsan? Sendan oldin osh pishib, ya bilaman, sigir ham yo'qolgan. U bilan buyoqqa bir gap ko'raylikchi sen. U yo bir sherlar qatlam yer tagidan chiqyaptimi, osmondan tushyaptimi? Qani u? Nima senga ham? Seni ham jo'nataman sherigingni oldiga. Opa. Battar bo'sh qantangam. Oppa, yaxshi. Voy, sandiqqa narsa solgandim man uy qurishga. Yoki endi solamanmi, esimda yo'q, qani. Ye? Qayerga ketdi? Ye bular. Bir tomonga solgandim-ku, bu adashmasam meni uyim emas. Bu boshqa uy. Ha. Meniki emas menimcha. O! Yaxshi, nima bu? Nima bu? Pushti rang. Tushunmadim nimaligiga. To'ng'izmi? Nima bu? Ha, mayli. Ta mana shu videoni davom ettiramiz. Davom ettiraman. Bu birinchi qismi edi. Hammaga rahmat tomosha qilganlar uchun. Videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin.